10 dars 3 qism. 3 qism endi Samarqandga keldik. Samarqand o'zini albatta nollar bilan dedik. Nollarni joylashtiramiz. Mana joylashtirdik. Nollari bilan mashhur. Keyingisi esa Toshkent shahri. Toshkent shahri asosan aytdik mehmonxonasi. O'zbekiston mehmonxonasi necha yillardan buyon ish yuritib kelmoqda. Va eng taniqli joy ham O'zbekiston mehmonxonasi deb topdik. Keyingisi bu Andijon Namangan viloyati. Namangan viloyati esa eng ko'p aytgan narsam Gullar festivali bilan mashhur. Gullar festivalida ularga teng keladigan narsa yo'q. Mana ko'rishingiz mumkin Gullar festivali bilan. Keyingisi esa Andijon. Andijon esa o'zini albatta do'ppilari, chust do'ppilari bilan mashhur. Mana keyingisi oxirgisi esa Farg'ona. Farg'ona albatta o'zining eng ko'p ishlatiladigan narsa kashtachilik bilan, gilamduzlik bilan mashhur. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Mana ko'rishingiz mumkin, hamma viloyatni o'zini milliyligini aks ettiruvchi narsalarni topdik. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Xayr, sog' bo'ling.